Assalomu alaykum rahmatulloh. Butkul yaxshimisizlar? Anchadan beri Balon House yangilik qilmaydi. Aksiyalarimizni yurib boringlar, o'tkazib yuborib, afsuslanib yurmanglar, bir boshdan tanishtirib o'tamiz. 50 komplekt diska balonimiz aksiyaga tushgan, podvalda ham bor, yana ularni ham tanishtirib o'taman. Iloji boricha vaqtimiz yetgancha tanishtirib o'tamiz. Ko'p narsalar ходовой, hamyonbop narsalarni qo'yishga harakat qilyapmiz. Bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Bismillah. Jigulisi bor. Aka ukalarimizga to'rtta diska, to'rtta balon, размер i 13, atiga 60 dollar berib yuboramiz. Ulgurib olinglar. Размер i 14, Jigulisi bor Spark aka ukalarimizga, balonlari ham yaxshi holatda, Star Max balon turibdi. To'rtta diska, to'rtta balon, atiga 80 dollar. Ostem diska bitta mashina bolalar adashib yetishib qolishibdi. O'ta ham sizlar kutmagan narxda qilib beramiz. To'rtta Jayrot balonda turibdi, balonlar yaxshi holatda. To'rtta diska, to'rtta balon, atiga 110 dollar. Xo'p, Ostem diska, bu Sheslaki balonda turibdi. To'rtta diska, to'rtta balon. Balonlar zo'r holatda tursa ham, bu 170 dollar. Xo'p, Ostem diskamiz bor, to'rtta Vanda balonda turibdi. Размер i 13 million, to'rtta diska, to'rtta balon 180 dollarga beramiz. Ostem ich qiziridan bu yangi diska yasab berishdi. Powertrack balonlari zo'r holat turibdi. To'rtta diska, to'rtta balon, atiga 200 dollar. Spark 4 paysa diska balonimiz. Atiga ayib nusxalari Gem original diska balon 100. Xo'p, 60 dollar berib yuboramiz. GoForum 14 diska balon Spark bor akalarimizga atiga 80 dollar berib yuboramiz. Nexus Gem original to'rtta zo'r balonlar turibdi. Diska balon 130 dollar. Lacetti akalarimizga diska balon 90 dollar. Cobalt akalarimizga bittasi argonchasi bor, chashkalarni qo'yib beramiz. To'rtta Grand Track balonlar turibdi, yaxshi holatda. To'rtta diska, to'rtta balon. Buni, xo'p, 165 dollar berib yuboramiz. Yangi yurmagan diska yasab berganimiz bor. Track Max Rotalla balon turibdi. Buni atiga, xo'p, 190 dollar berib yuboramiz. Ba'dan Captivasi bor akalarimizga размер i 20, tezroq tanishtirib o'tamiz. Xo'p, 300 dollar. 17 Cobalt bor akalarimizga to'rtta Largo balon turibdi, yangi balon turibdi. Diska balon 270 dollar. Ramashka diskamiz bor, to'rtta Goder balon turibdi. Размер i 17 Cobalt bor akalarimizga, сварка ayb nuqsoni yo'q. 170 dollar. Lexus Cobalt bor akalarimizga 170 dollar. Xo'p, Mercedesga Cobalt bor, Epikasi bor akalarimizga 160 dollar. Ayb nuqsonlari yo'q, tiniq holatda. Xo'p, Midnight berganmiz, bittasi сварка chasi bor. Captiva diska, to'rtta Nama balonlar turibdi. Balonni o'zini 850 ming, 900 ming sotamiz. To'rtta diska, to'rtta balon, atiga, xo'p, 135 dollar. Midnight Cobalt varianti. Balonlar yaxshi holatda. Gem original, ammo sepilgan, ayb nuqsonlari yo'q, шпаклёвка lari yo'q. To'rtta diska, to'rtta balonda. Xo'p, obunachilar